Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yana bir bor Lacetti narxlariga keldik. Hurmatli obunachilar, hozirlarga chiroyli qilib obzorlarni qilib tanishtirib o'tamiz. Like bosib, kommentariya qoldirib, obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Kommentariya qoldirib qo'yinglar. Rekomendatsiya tezroq chiqishga yordamlar berasizlar, o'z hissiyatlaringizni qo'shasizlar. Yana biz ham ishtiyoqimiz oshib, chiroyli qilib video obzorlarni chiqaramiz. Lacetti so'raganlarga kommentariya qoldirib qo'ysanglar ko'proq kommentariyaga yig'ilgan kommentlarni hisob kitobga qilib, Lacetti'lardimi, Nexus 3'larmi, Captiva'larmi shu narxlarni chiqaramiz. Hammalarga rahmat, bo'g'ilarga shukr. Aka, yili necha bu mashinamizni? 2010-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobilimiz ekan, hurmatli obunachilar. Yurgani qancha endi, aka? 357 000 yurgan. Kraskasi, petno qayerlarda, aka endi? Ikkita detalda pomni bor. Ikkita detalda pomni. Ha, uchta joyda ichiga o'tmagan, udar yo'q, aka. Birinchi pozitsiya. Birinchi pozitsiya ekan, hurmatli obunachilar. Balon holatlari a'lo ekan. Turarasizlar. Gaz balonlarigacha bor ekan, akamiz birinchisi uchun. Gaz balonlari ham yangi shaklga? Ha, yangi. Gaz balonlar yangi ekan, rezinkalari ham yangi turibdi da mana. Mana bu yoqdan yonboshdan ketarlarmi aka? Mana orqa holatlari, zapaskalari ham bor ekan, bagajlari ham yaxshi ekan, hurmatli obunachilar. Ha, bir qator salonni yengil qilib ko'rsatib o'tamiz. Shunga bo'lganmi aka? Og'iri? Shunga o'xshatdim, bo'ldi bo'lmadimi? 5 konditsioner bor ekan, hurmatli obunachilar, mana. Birinchi pastda konditsioner bor ekan. Orqa holatlari ham yaxshi, polilar tashlangan. Ko'rasizlar, hozir narxini bilamiz. Shunga bo'lmaganmi? Bu shunkasi bor shekilli. Mana motor holatlari. Narxi qancha endi aka bu mashinamizni? Narxi 8 000 deyapti. 8 000 dollar kami bor ekan. Qancha qilishni bermayapsiz endi aka? 7200 shunaqa qilib berishi. 7300 dollar, 7200 dollarga berilmayapti-ku mana. Choq holatlari ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Yorilmagan, chiroyli butun turibdi mana. Telefon nomerlari aka? 93-li. 788. 00-25. Ismingiz nima aka? Abdulbos. Abdulbos akaga aloqa chiqarasizlar mana. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobilimiz. 8 000 dollar kam bor ekan. Bank variant qanaqa bo'ladi endi aka? Variantga kelishingizmi? Bankka yo'q. Ha, bank yo'q ekan, variantga kelishilsa bo'lar ekan, hurmatli obunachilar. Bozoringiz bo'lsin aka. Hurmatli obunachilar, 2012-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobilimiz. Turo baloni ham yangi ekan. Tonirovkalar bor ekan. Salon holatlari yaxshi. Yurgan probegini so'raymiz. Polilar tashlangan, mana ko'rasizlar. Pioner kolonkalari bor ekan, konditsioner bor ekan. Magnetofon o'ziniki shekilli zavodsku. 50% kraskasi bor dedi akalarimiz. Elli foiz olsa qayerda kraska? Ha, kapot oldi kelin, mana udar bo'lganmi endi? Yengil. Yengil. Ichiga o'tmaganmi? Ichiga o'tmagan. Shilib o'tib ketgan ekan-da chiqdimi? Narx qancha endi bu 2012-da ishlab chiqarilgan? 6,5 ming dollar kam bor ekan. Qancha qilishni bermayapsiz aka? 58-57 bermayapsiz-a? Qo'shilsa beriladi. Bank variant qanaqa bo'ladi endi? Banki bor. Banki bormi? Ha, bankka bor. Ha, aytaring. Banki bor. Kelishsak, bankini uzamasa. Ha, banki bor ekan, mashinamiz banki bor ekan. Kelishilsa, uzoralar ekan. Bankini olib beraveramiz. 6000 istirosami? 6000 istirosa bankni olib berar ekan. Bankini olib beraveramiz. Telefon nomerlari aka? 93-li. 412. 4594. 4594. Ismingiz nima aka? Fahriddin. Fahriddin aka, mashina qayerda endi? Mashina Asakaniki stansiya. Asaka. Asakalik obunachilar stansiya tarafdan ko'rayotganlar, mana shu taniganlar, bilganlar telefon qilib olib qo'yasizlar o'zingizlar. Bozoringiz bo'lsin aka. Hurmatli obunachilar, mana 2010-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobilimiz. Balonlari yangi ekan. Kraskasi qayerda bor dedingiz aka? Oldi kirilovda? Oldi orqa butun. Ikki kirilovdami? Bitta mana kirilovda. Ikki kirilovda. Oldi orqa butun deyapti. Salon holatlarini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Tonirovka bo'lingan mashina. Ko'rasizlar. Malibu rul deysizlarmiz buni. Tesla monitor deydi-kana buni. Konditsionerlar hamma yo'llari bor ekan. 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Salon holatlari yaxshi, polilar tashlangan. Ko'rasizlar. Bezluk. Optra faralar.
Mayda chekilay urib qo'yaslar ekan. Ash joylarni ham aytib ketaman detallarni. Mayllarda ozgina kraskasi bor ekan mana mayllarda. O'zi bilinar ekan ko'rsa. Narxi qancha ekan mashinani? 8000 dollar kam bor-a? Bank variant qana bo'ladi endi aka? Xolagan. Xolagan. Nomiga o'tkazib olib, xolagan nima qilib bera oladi? Telefon nomlari aka? 33li 122 95 95 95. İsminiz nima aka? Mirvohid. Mirvohda? Mirvohid akaga aloqa chaqirasizlar, hurmatli obunachilar. Bank variant kelishilaverar ekan. Bozoringiz bersin aka. Hurmatli obunachilar, 2011-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobilimiz tiniqroq ekan. Faralari ham yangi qo'yilibdi. Yaltirab turibdi ichigacha. ABS tormozlari bo'ladi endi ulasetlar. Gazlari bilan padarka olsanglar. Endi gaz ham tekin bo'lib ketdi demaymiz u pulda. Gaz hozir 2800 dan bo'lyapti, 3000 so'm 2800 dan. Kraskasi qanaqa endi aka? Kraska eshida petno bor. Eshida petno bor, ichiga petno endi bo'ldi. Aka, 8200 dollar kam bor bank variantlar. Liboy xonasiga kelishlar ekan. Bankga kirib ham, bank xonasida ham kelishlar ekan, variantga kirib, variant xonasida ham kelishlar ekan. Salon holatlarini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Yurganlar esimizdan chiqib qopti, so'ramay qo'yibdi-da, konditsioner ekan. Nargi mashinani yurganini endi telefon qilib so'rab olasizlar-da, hurmatli obunachilar, endi bilasizlar, yiliga qarab minilaveradi-da mashina mana. Ko'jalarni otib qo'yibdi. Qancha qilishdi bermadingiz, tog'a? 76 qilishdi. 7600 dollarga berilmadi-da? Yurgani qancha endi buni? 394000. 394 000 yurgan. Telefon nomerlari tog'a? 97lik. 97lik? 272 272 38 38 38. İsminiz nima aka? Baxtiyor. Baxtiyorjon akaga aloqa chaqirasizlar, hurmatli obunachilar. İltimos, soqot. Barter materga ham bor ekan. Qanaqa mashinalar endi? Nexia bo'lsa bo'lar ekan, hurmatli obunachilar. Almashtirib olaman deganlar ozgina pul qo'shib bersalar, barter bor ekan. Bozoringiz bo'lsin aka. Hurmatli obunachilar, 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobilimiz 200 000 kilometr yurgan ekan. Kraskasi qanaqa aka? Kirilo bilan narigi eshigini moldini pastida bor. Bu kiriloda kraskasi bor ekan, eshigini moldini pastida bor ekan kraska. Ichiga o'tmagan, yengil ekan. Balonlari yangi ekan, sakadiska. Sakadiska titanov diska deb qo'yadi endi. Rasxoti yo'q, 200 000 yurgan ekan. Asherda bor ekan-a. Mana bilib olamanimda, qarab turib bilib olaman ekan-da. Ko'rmay qoldi deb o'tib ketmadim deyman. Bilasizlar, hurmatli obunachilar, qisqa bo'lsa ham ko'rib, bu yoq bu yoqiga e'tibor berib o'tib ketamiz. Salon holatlari mana Tesla monitor deysizlarmi? Mana shu Tesla monitordan qo'yib takam chiroyli qilib. Konditsioner. Muonsi ham yaxshi ekan, sidinasi ham chiroyli ekan, massaj qilib turar ekan o'zi. Biz massaj qilib turadi desam yolg'on gap-ku endi. Polilar tashlangan ekan. Sidinalar yaxshi, hali qattiqroq, jo'stkiroq ekan. Narxi qancha aka buni? 87 kam bor. 8700 dollar kam bor ekan. Qancha qilishdi bermadingiz aka? Endi keldi. Endi keldilarmi? Mashina qayerda endi? Paxtabod. Paxtabod tumanidagi hurmatli obunachilar, mana tanishgan, taniganlar, bilganlar o'zlar telefon qilib qo'yasizlar. Bank variantlar yo'q, faqat naqqa. Ha, bankga qilib berasiz? Bankga bo'lmaydi. Bo'lmaydi-a? Telefon nomeri aka? 93li. 444 8811. 8811. Ismingiz nima aka? Odilbek. Odilbek akaga aloqa chaqirasizlar, hurmatli obunachilar. Mana mashina tiniq, 200 000 kilometr turgan, rasxot yo'q ekan. Bozoringiz bo'lsin aka. Hurmatli obunachilar, 2011-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobilimiz. Ko'rasizlar. Sapochovlarda kraskasi bor ekan, yengilgina. Ichiga o'tmagan deyapti. Udar pudar yo'q, ha, tog'a. 289 000 yurgan ekan, hurmatli obunachilar. Sapochovlarda kraskasi bor ekan, salon holatlari ham yaxshi. Polilar tashlangan ekan. 8 000 dollar kami bor ekan, hurmatli obunachilar. Gaz balonlar 100 tali ekan. Pozitsiya 2, konditsionerlari bor.
8000 dolar kim var dedi? Motor holatları qanaqa? Rasxodlar yo'q dedi. Umuman rasxod yo'q. Ha, rasxod yo'q. Hamma yo'q yangi, tut, hadovoy yaxshi. Hadovoylar yaxshi, rasxod yo'q ekan. Telefon nomerlar, tog'a? 615. 615, nechili? 91li. 91li 615? 4107. 4107. Ismingiz nima? Al-Muhammad. Al-Muhammad aka. Paxta mashina qayerda ekanda? Qo'rg'ontepa, o'zimning nomimda. Qo'rg'ontepa. Mana Qo'rg'ontepalik hurmatli obunachilar, o'zimizdan ekansiz. Biz ham Qo'rg'ontepalik. Hurmatli obunachilar, mana ko'rayapsizlar, Rossiyadagilar bo'lsa, telefon qilib aloqaga chiqib, taniganlar, bilganlar olib qo'yinglar. Mana mahallaning mashinasi ekan, dehqon akamizdan olib chiqilgan mashina. Bank variant qana bo'ladi endi? Bo'laveradi. Bank variant ham bo'laverar ekan, hurmatli obunachilar. Aloqaga chiqib, bemalol kelisha olsa, iltimos, O'zbekiston vaqti bilan soat 9 dan keyin bezovta qilib yurmanglar Rossiyadagilar. Telegram, WhatsApp bo'lsa, shu akamizga yozib qo'yasizlar Telegram, WhatsAppdan. Bozoringiz bo'lsin aka. Hurmatli obunachilar, Lacetti'da jentiroq qo'ygan ekan, mana 2008 ekan. Yili. 8000 yili dedingizmi? 2008. Ha, 2012. 2012-yilda ishlab chiqarilgan ekan Lacetti, mana jentiroq qo'yibdi. To'ra baloni ham ekan. Narx qancha dedingiz aka? 8200 o'tib beraman. 8200 dollardan o'tib berasiz. Qancha qilishni bermadingiz endi buni? 75 ga bermayapti. Ha, 7500 dollarga berilmayapti ekan, qo'shilsa berar ekan. Bozoringiz bo'lsin aka. Jentraga pul yetmagan, mana Lacetti deb qo'yasizlar. Jentra qilingan varianti. Ana ajoyib takalarimiz mana. Ko'rasizlar. Old ko'rinishlari. Lacetti de jentra qilingan 2012-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Nomer chiqarmay qo'yarin dedi, endi chiqara olmayman mayli deyapti. Yo'q, bular ish bo'ldi deyapti. Eshiklar regulirovka qilish kerak ekanda eshiklarni ozgina. Yiliga yarash ekanda. Cho'ta. Shu eshik nima yerlar rezinkalari yilib kelib qo'ygan ekan. 92. Qashqadaryomi 90? Yo'q, Urganchmikin. Xorazm ham bo'lishi mumkin-a 90 bo'lsa. Salon holatlari yaxshi. Polilar tashlangan, chiroyli qilingan mana. Ko'rasizlar. 8200 dollar kami bor dedi. Orqasini ham ochib qo'ydi, endi ko'rsatib qo'yaramiz. Balon holatlari ham yaxshi. Maylar nima bo'lgan? Sal nima bo'libdimi? Bilmadim endi. Holatlari ham yaxshi ekan. Bagaj holatlari ham toza ekan, chiroyli ekan. Narx 8200 dollar dedi aka. Motor holatlari, hadovlari qanaqa? Hamma yo'q ideal. Telefon nomerlar aka. 33lik. 33lik? 036-2030. 036-2030. Ismingiz nima aka? Saidahmat aka. Qancha qilishni bermas aka? 7.5. 7.5000 dollarga berilmadi, qo'shilsa beriladi. Bank variantlar? Bank bor, variant yo'q. Bankka bor, variant yo'q ekan, hurmatli obunachilar. Telefon qilib bemalol aloqa chiqib kelisha olasizlar. Bozoringiz bo'lsin aka. Hurmatli obunachilar, shu bilan videomizga yakun yasaymiz. Like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Borilarga shukr. Keyingi juma bozorida ko'rishguncha. Hammalarga rahmat.